Stadion urdu, Taj Mahal, Shumbala yaqin 3 xonali kvartira chiqarib berajak. Yurtdoshlar, arzon bahoda 3 xonali xonalarimiz katta, o'rta podъезд, yo'l ustidagi дом, 3 eshikdan kirib keldik. Eshiklarimiz законный ishlab qo'yilgan. Yana bu yon tarafda кухня, санузел, bu yoqda yana bir xonamiz, yana shu eshikdan kirgandan birinchi xonamiz o'ng tarafda zal bu. Yo'l tarafga qarab turibdi balkonimiz. Katta xona bu. Потолок larimiz ham baland. Enam uzunlik ham вообще ulug' joyin. Так. Bu yoqda yana zal, yana bir zalimiz, основной xona bu. Oboydan chiqib turibdi. Плюс 3 ikkilik veranda bor. Bu yerni xona etib bersangizlar ham bo'ladi, спальня deb. Oynalarimiz podъезд tarafga qarab, orqa oynalarimiz дом orqa tarafidan qarab. Bu radiatorlarimiz endi ulab bersangizlar котёл ni, чугун batareyalar ham bor. Bu yoqda yana спальня miz. Спальня miz размер i 2,5 560. Artel konditsionerlarimiz bor. Bu oynamiz ham katta yo'lga qarab, endi radiatorlarimiz bor. Так. Bu yonlarni ko'rsatdik yine. Bu yonda санузел imiz круговой kafel bor, yaqin ham kafel. Unitazlarimiz toza, vannalarimiz состояние si o'rtacha. Bu yerda studentlar turgan, shuning uchun sirib supurib ketmaydilar. Shuning uchun неаккуратный turibdi. Yurtdoshlar, o'shani sirib supurib, ozoda etib qo'ysa zo'r joy bo'ladi. Холодильник imiz bor. Gaz plitamiz ham bor. Mebellarimiz bor. Bahosi 425 million so'm, yurtdoshlar, ozgina kelishadi. Xudo xohlasa, ustunda срочный sotuvda danishdan tarqatib qo'ygan lokatsiyasini ko'chadan tushirib o'tirmayman. Yo'l usti Toj Mahal, Shumbala, stadion, Darital, cho'llarga yaqin. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.